Salam aleyküm. Marhamat hujjatlaringizni ta'lim qiling. Ha, to'g'risi. Men sizga kech qolayotgan edim, o'sha hisobdan shoshilib chiqdim. Yaxshi, hujjatlaringizni beringchi. Namangan viloyati Chus tumanida. Assalomu alaykum. Viloyat yo'l harakati xavfsizligidan Savtonov Tug'ul bo'laman. Yaxshimisiz? Oq yo'l yaxshi yetib oling. Yoshingiz kattaligini inobatga olib sizni kechirib o'rayapman. Sizga yordam qilaman. Shoshmasdan keyingi safar qoida buzmay yuring. Aziz haydovchilar, sizni oilangiz kutmoqda. Yo'l harakati qoidalariga rioya qiling. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz hamyurtlar. 2022 yil 27 avgust kuni Namangan viloyati Chus tumanida jurnalistlar va yo'l harakati xavfsizligi inspektorlari tomonidan Chus tumanida tadbir bo'lyapti. Aziz vatandoshlar, holat yuzasidan Chus GAIS boshlig'i barchasini sizlarga tushuntirib beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, avvalambor yaxshimisiz? Aka, holat bo'yicha tushuntirish berib o'tsangiz, bu yerda nima sababdan tadbir bo'lyapti Chus tumanida? Asosiy maqsadimiz bizda bilasiz, bu Chus tumanida 23 mingdan ziyod transport mavjud. Qolaversa qoida buzarlik ham yetarlicha. Biz Namangan viloyati boshqarmasi, o'zimiz boshqarmamizdan shunaqa yordam so'raganmiz. Shu bugun 27 avgust kunga inspektorlarimiz, o'sha yordamchi inspektorlarimiz tomonidan bugun mana hozir qoidabuzar haydovchilarga nisbatan murosasiz munosabatda choralar ko'rilyapti. Qarzdorligi bor, keskin qoidalarga amal qilmayotgan haydovchilarga nisbatan choralar ko'rilyapti va jarima maydonlariga olib kirilyapti. Asosiy maqsadimiz bitta bu yerda. Fuqarolarni, piyodalarimiz, ya'ni fuqarolarning erkin va xavfsiz harakatlanish va shart-sharoitni yaratish va harakat xavfsizligini ta'minlash. Asosiy maqsad shundoq va tirbandlik oldini olish shu asosiy maqsad. Hozir viloyatdan mas'ul xodimlarni bu yerga biriktirganmiz, bog'laganmiz, chaqirganmiz, inspektorlarimiz xizmat olib boryapti. Xudo xolasa chiroyli rezultat qilib va tartib o'rnatishga harakat qilishadi. Rahmat. Biz holat yuzasidan ushbu holatni video tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqqa joylab, fuqarolarimizni xavfsizligini ta'minlash maqsadi bu xabarlarni, bu holatlarni yoritib berishda sizdan ushbu holat yuzasidan video syomkaga olishda ruxsat so'ramoqchimiz. Agar ruxsat bersangiz, ushbu holatni biz yoritib bersak. Marhamat qilib bemalol qatnashishingiz mumkin, bemalol xizmat jarayonini ko'rishingiz mumkin. Xodimlarimiz, inspektorlarimiz tomonidan olib borayotgan xizmatga mana o'zingizlar bir chiroyli qilib baho berishingiz mumkin. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Assalomu alaykum. Viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan inspektor Serjon Satimovich. Hujjatlaringizni tanishtirib qo'yaylik. Majburiy sug'urta polisi. Ishonchnomangiz. Hurmatli haydovchi, meni hujjatlar joyida sizga o'xshab o'tilayman. Inspektor Anot Qulov bo'laman, yaxshimisiz? Rahmat. Hujjatlaringiz ko'rib qo'yilguncha. Assalomu alaykum. Chus tuman yo'l harakati xavfsizligi bo'limidan katta inspektor Sharopman. Marhamat qilib hujjatlaringizni taqdim eting, hurmatli haydovchi. Tajbay Ma'rufjon aka ekan-a? Ma'rufjon. 49-yil ekan, ekansiz, a? 49-yil, 73-ga kirdi. 73. Yashang uzoq bo'lsin. Shu bu harakat chog'ida qarang, yo'l aloqasidan qolaversa, xavfsizlik kameradan foydalanmayapsiz. Yoshingiz katta ekan.
Nimaga chalg'ayapsiz? Yo'l aloqasiga nimagadir chalg'ayapsiz? Xavfsizlik kamarini taqmayapsiz. Bu yoshingiz katta inson ekansiz-chi, bu to'g'ri kelmaydi. Hozir shu magazinga kirdim, shu bitta qulf olib chiqib. Qayerdansiz o'zingiz? Chustuvdan shahardan. Marufjon aka, Marufjon aka, qarang. Siz yosh haydovchilarga o'rnak bo'lishingiz kerak. Aka, yosh haydovchilarga amaka ekansiz, yoshingiz katta ekan, 73 ga kiryapti ekansiz, ha? Qarang, yosh haydovchilarga o'rnak bo'lishingiz kerak. Kelgusida bunaqangi qoida buzarlik, ya'ni telefon yoki xavfsizlik kamari bunaqangi narsalarni qilmang. Yoshingiz kattaligini inobatga olib, sizni kechirib yuboryapman. Rahmat. Tushundingizmi, aka? Bunaqangi holat bo'lmasin. Mana hujjatlaringizni qaytarib beryapman o'zingizga. Xo'p, yo'l, yaxshi etib oling. Xo'p, salomat bo'ling. Xo'p. Elektron avtoulpman yo'l patrul xizmatidan yaxshimisiz? Kechirasiz, hurmatli haydovchi, yo'l harakati qoidasini 2 tur yo'l belgisiga amal qilmayapsiz. Ya'ni chap yelkasidan kelayotgan transport vositalarini erkin harakatlanishga xalaqit qilib, chap yelkasidan kelayotgan transport vositasini o'tkazib yubormayapsiz. Marhamat, hujjatlaringizni taqdim qiling. Aka, to'g'risi, men sen kech qolayotgandim, o'sha hisobdan shoshilib chiqdim. Yaxshi, hujjatlar beringchi. Iltimos qo'yib yuboring aka, men sen kech qolayotgandim, to'g'risi. Nima, kimni mazasi yo'q? Jiyan hozir tuproq bo'ladi, o'sha shoshilib chiqdi. Ha, jiyaningiz mazasi yo'qmi? Ha. Xo'p, Muhammadjon, menga qarang, benzin shoshilayotganingiz munosabati hisobga olamanda sizga yordam qilaman. Shoshmasdan keyingi safar qoida buzmay yuring-a. Bo'ptimi? Mana. Rahmat aka. Oxir yo'l yaxshi yetib oling. Aziz vatandoshlar, Namangan viloyati Chust tumanida tadbir davom etmoqda. Biz ushbu holat yuzasidan jurnalistik surishtiruv ishlarini ichki ishlar xodimlari bilan birgalikda olib bordik va holat yuzasidan juda ham chiroyli holatda mana avtohalokatni oldini olish jarayonlari tadbirlari olib borilyapti. Biz ushbu xodimlarga chuqur minnatdorchilik bildiramiz va shu joyda biz o'z ishimizni yakunlaymiz va fuqarolarga murojaat qilmoqchimiz. Aziz haydovchilar, sizni oilangiz kutmoqda. Yo'l harakati qoidalariga rioya qiling. Barchaga rahmat.